Kechirasizmi? Buni nima qilaman? Ko'ra, qo'lingizda kupon, mana bu esa voucher. Shu kuponlarni mana bu yerda to'ldiramiz. Summa yozganingizdan keyin mana bu yerni ham to'ldirasiz. So'ng mana bu yerga o'z telefon raqamingizni to'ldirasiz. Ismingizni, telefon raqamingizni to'g'ri yozing. Yana sizga sovg'a berishga kelganda qiynalib yurmaylik. Yo'g'i, sovg'a ham bor. Erka, odam uyaltirmaymi? Axir siz, akfadasiz. Hali bu yerdan hech kim sovg'asi ketmagan. Yo'g'i, ishonavering aka, vouchernni mana bu yerdan yirtib, sovg'a qutiga tashlaymiz. Keyinchi, kutamanmi? Keyin kutmasdan savdo qilishda davom etamiz. Eng muhimi maksimum aksiyasi ayni damda juda avjida va bu aksiya tez orada o'z yakunini topadi. Shoshiling. Akfadan maksimum aksiyasi. Fursat oz qoldi.